Obunachilarim, bugun sizlar uchun shashlik qildim. Obunachilarim, o'z qo'llarim bilan pishirdim, obunachilarim. Uni qaranglar, qanday qilkillab pishyapti. Obunachilarim, qarang. Ulashishda iloji yo'q-da. Tot. Ol. Oye. Ol. Kumaş. Bismillah. Ye. Qochmadi, ha? Shashlik bo'lyaptimi? Kumosh, like bosinglar. Qani, hammalar bitta aytinglar. Like bosinglar. Bosinglar. Obunachilar, like bosib gumillatvoringlarchi, o'zim qo'lim bilan. Bugun shashlik qilganim uchun. Yaxshi, Kelasi safar oshxonaga.